Birinci ishlab chiqarilgan 240 ming yurgan, ikkita joyda, bitta joyda kapalagida bor, yana bitta joyda kraska bor, deyaptimi? Qaymoq rang. Petno ham yo'qmi aka? Petnosi ham yo'q aka. Kraskasi top toza ekan, deyapti. Qayerdagi mashina? Bunda tepa tomondan ko'rinishi, o'ng tomondan ham mana sizlarga holatlari. Ko'jonim behijolat, deyapti. Bollari degan. Vastokari mana sizlarga ko'rinishlari. Benzin yuramaki? Aka? Faqat gazda. 5000 bo'ldi bu. Sotildimi? 5000 yilicha. Bitta so'rab qo'y, ochingchi bitta so'rab qo'y. Aka 5000 gami? Qiz bo'lgandan keyin. Nech puldan o'tib beramiz? 8 dan jinni o'tib beramiz. 8 ming kam bor. Variant chaki? Variant ham bor. Variant ham bor. Bank beramiz. Bozor qancha qildi buni? 7800. Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar shaharlaridan O'zbekistonga kelish va O'zbekistondan ushbu shaharlarga avtobus hamda sprinterlarda, hamyonbop narxlarda va juda qulay sharoitlarda ketishni istaysizmi? Unda murojaat uchun telefon raqamlari ekraningizda. Bundan tashqari, Granitsiyaga kirdi-chiqdi, migratsion nina yangilash va Moskva, Sankt-Peterburg taksi xizmatlari. Murojaat uchun telefon raqam ekran. Agar bugun Qo'qon mashina bozor kelganman, Damas narxlarini chiroyli qilib, mashina qilib video qilganman o'rtoqlar. Qiyin bo'ldi, ko'pchilik ruxsat bermayapti, o'zi sota olmayapti, hech kim sota olgani yo'q, Damas o'tirishdi. Ha, reklama qilib qo'ydi, tekinga desam, ayyo'q uka, sota olamiz. O'zi yaxshi, mashinada turibdi, bozor sota olaman deyapti. Ko'ramiz, qani sotarmiga keyingi bozor gaplashamiz. Xullas, agar bitta like bosib pastlar, Damas narxlari har xilidan 2019 bor, 97 bor akalar, 2006 bor, 2012 bor, 15 bor. Hamma-hammasidan cho'tki qilib ko'rsatganman. Sizlarni har doimdagi like akan, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Ha? Bo'ldi aka, hozir kelaman. Bemor kirib, kanalga obuna bo'lib, 500 mingga qarab o'rtoqlar like'larni bosamiz. Qancha ko'p like bo'lsangiz, shuncha ko'p damazdan chiqaveradi. Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda o'zaga to'xtaladi. Bundan oldin Nexus, Lacetti, Cobalt hammasini ko'rsatganman. Addush yuridi asal akalar. Assalomu alaykum, masog'la do'koni yashatdi muxlislar va qadrli musofirlar, qadrdorlarimiz. Sizlarga yaxshi kayfiyatlangan holatda biz sizlarning xizmatingizdamiz inshaalloh. Sizlarga dastlabki va tabriklab xizmatlaringiz taklif etamiz. Sizlarning nomingizdan ota-onangiz va yaqin insonlaringizni to'y, tug'ilgan va boshqa marosimlarga boramiz. Shunaqangi islomiy sovg'alarimiz, gullar, tortlar, she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan borib, yaqinlaringizni sizning nomingizdan xursand qilib kelamiz. Pochta xizmatimiz, dastlabki xizmatimiz esa O'zbekiston bo'ylab mavjud. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Inshaalloh xizmatingizdamiz. Xo'p, jigarlar. Damaslardan boshlaymiz hozir. Mana sizlarga qancha damas kerak? Ol, damas kerakmi? 2000 2017 aka. 17 kraska qanaqa shu? Kraska ozgina kraskasi bor. Ozgina kraskasi bor. Udar, udar shpakolovka yo'q. Motor aka, bitta ham ochilmagan. Remen ham almashmagan. Motor bir marta ham ochilmagan. Zubchat almashtiriladi. Zubchat elementni almashtiriladi bo'ldi. Mosschi mos. Mosda gram ovoz yo'q. Mosda gram ovoz yo'q. Kraska qanaqa dedingiz? Kraska ozgina bor aka. Ozgina bor do'stlar, ko'rasizlar, qaymoq rangda Damas 2 110 ming o'zini hal olib. Balonlarimiz 12 razmer. Kapalakda bor. Kapalakda bor. Chizib olingan qo'ygan, yashil qalam bilan chizdim. Ata kunaqa strashni kalta palta javob, gapirmay qo'yra. Mana do'stlar, afshibka ko'rinishlari, linonum sideniya chiqib tushish, torpeda, ichki salon, bu tomondan patalok, tomon stoyka, sideniya, pollarimiz ko'rinishi. Va stoykalarning ham holatlarini ko'ryapsizlar tikanlar. Pardalarimiz hamda avtomashinaning bu tomondan do'stlar, chok qismlari, bu tomondan stoyka holatlari, linonum damklar, ichki salon, patologlari. Bemor akajonlarni ko'rasizlar. Benzin gaziloradi. Hozir benzindamiz o'rtoqlar, metanlari bor, muammo emas, temir metan, drobil balon, orqa tomon ochilaymi aka endi? Ochilmaydi. Mashinada petno bor. Petno bor. Gap yo'q. Kelinchi bu narx qancha endi, brat? 7000 kam bor, 2017. Variant berasizmi? Variant emas, bank qilamiz. Barterchi. Barter ham qilaveramiz. Barter ham qilaveramiz. Bozor qancha qildi buni? Oldin to'smaysizmi? Nomeringiz aytib qo'ying aka unda. 91 ling. 059. 059. 1077. Jigarlar telefon qilamiz. Puli yengilidan qaysi biri aka? Manomi yovoqimi? 2012. Qancha deyapsiz buni? Kraskasi qanaqa buni? Do'stlar, 2012 ni 5800 kam bor deyapti, 20% kraskasi bor. Motorga 2 oy javob beraman aka. Motorga 2 oy yurib turib, keyin gaplashamiz. Javobiga ham demoqda mana sizlarga avtomashinaning holati.
Yürüge kaç yürüge? 424 bin yürgen balonlar 12. Benzin gez yürüyor adı ki. Bunun yanında polların, okacanların korsatamazlarına polibolumun sebebi. Topçuluk berber soruydu. Ben arkadaşım ondan korunuşu. Halatları, çakları dostlar. Bu tamamen görünüş halatları yakışın. Benim onu korunmazlar. Dokümentlerine cevap var ki? Cevap, peki özünüz var mı? Dokümentlerine cevap, özlerin namı da, polları bana dostlar. Çihol, stoyka, patolog, namazı yok da olası benim onu telefon kılarsınlar. Rossiyadan O'zbekistonning istalgan nuqtasiga pochta va yuk jo'natmalaringizni BTS Express orqali yo'lga qo'ying. Bizga masofa muhim emas. Eng qisqa muddatlarda yuklaringizni O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan O'zbekistonga yetkazib beramiz. Biz bilan qulay, tez va ishonchli. BTS Express sizning ishonchli hamkoringiz. Mos, brat. Mosda ozgina ovozi bor, to'g'ri do'stlar. Mana do'stlar, bu tomondan ham ko'ryapsizlar holatlarini. Xullas telefon qilasizlar, konkretni qilib, chiroyli qilib pulini yig'ishtirib beraman deyapti. 5800 kam bor. Aka, bu ham naqd pulgami? Bu ham chiqib ketaveradi bankka. Bankka chiqib ketaveradi. Necha pul bo'lishi kerak bankka? 1000 bor desa-chi? Ana bo'lmasa 800 bor desa-chi? 1000 bo'lsa ham akalar, mayli kelishtirib chiroyli qilib cho'tki qilib beramiz deyapti. Nomeringizni qaytarib qo'ying. 91'lik, 059, 1077. Aka bozoringiz bersin. Xohlagan jigarlarim mana 2012. Xohlagan yerda 17 turibdi. Tanlab, pulingizga yarasha, sharoitingizga qarab olaverasiz akalar. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar. Do'stlar, 2015-16 nima deysiz? Bo'ldi aka. 2015-yil ishlab chiqarilgan, 240 ming yurgan, ikkita joyda, bitta joyda kapalagida bor, yana bitta joyda kraska bor deyapti mana sizlarga Damas 2. Oqdan tonirovka qilib qo'ygan do'stlar, 12 razmer balon. Aka, qayerdagi mashina? Rishton. Rishton buloq boshi? Olaveradi. Rishton u buloq boshi nimaning nomi? Qishloqda nomi? Qishloqda nomi. Anjonda tuman bor-da buloq bosh degan. Do'stlar, Afshibga mana bunaqanga vakuumli qilib qo'ygan, o'zlar haydab yurgan mashina. Motor, xadavoy, korobka. Mos chip. Muslari ham jim. Benzin yuraveradi. Benzin yurib kelgan. Mana bo'lmasa hozir benzinda hamma benzin yuribdi jiganlar. Hamma yo'q ham qaroqchi deyapti. Javob. Mana o'rta eshiklari, linonim polik chiqib tush joylari, stoykalari do'stlar. Ichki salon afshibka, patolog holatlari yaxshi bo'laveradi. Tonirovkalar hamda ona gazlarimiz. Bu tomondan ham ko'rinishi 12 razmer balon. Hop. Ani, charchamayapsizmi aka? Nima gap? Damas ko'ryapsiz. Afshibkalar qilib qo'yganmiz aka. Sidinar ko'rinlar, u bar bor tepada patologlari hamda chotklar. Nima deysiz? O'zlarining nomida tirikchilik mas akalar. Haydab yurgan mashinasi. Mana ko'pchilik mashinasini so'raydi do'sta. Bu tomondan so'raydi hamda chap tomondan stoykalarini ham ko'rinishlari. Narxini qancha deyapsiz? 7000dan tushib beraman. Variantga berasizmi? Yo'q. Barterchi. Naqd pul kerak, yo'q. Naqd pul kerak. 7000 kamini qilib beramiz do'stlar, variantga bera olmaymiz. Bo'laveradi. Aka, bozor qancha qildi endi? So'rashyapti, aka. Telefon nomerini ayting. 91. 91lik. 323. 323. 09. 09. 95. Bozoringiz bersin. Bank qilib berasiz akam? Albatta. Bo'laveradi. Sağ bo'linglar. Akalar aloqaga chiqib ko'ramiz. Yana bitta do'stlar 2017 198 ming yurgan mordasi bilan do'stlar, kapalakchasida bor kraska. Avtomashina tonirovka qilingan, qop qora qilib, rangi do'stlar ana oppoqini sizlarga Damas 2. Hop, yaxshi. Holatlar xudo xolos ukam deyapti, behijolat. Ko'rishlar mumkin do'stlar. Sidinya chixol, stoyka afshibka, patologlarimiz afshibkalari hamda tepa tomondan ko'rinishi, o'ng tomondan mana sizlarga holatlari. Ko'jonim behijolat deyap. Pollari deganlarga pollari, u sovuq quroq, sovuq quroq. Negativ. Mana akajonlar ko'rasizlar holatini bu tomondan. Lekin orqalar yaxshigina ekan-a. Ko'rib ko'ringlar-da. Bu tomondan ko'rinish hali yorilib, netib, chirib, netgan joyi yo'q ekan. Hali ham 17 da akalar. Mana. Qayerdagi mashina aka? Beshariqni mashinasi, Beshariqdan obunachilarimiz ko'p. Aytgandek, tonirovkani qilib qo'ygan. Mana do'stlar, salonlarimiz, afshibka, linonim, polik, chihol, bar do'stlar, torpeda,
Kichik salon, stolka, shipka, patolog holatlari ko'rinishlari. Verxniy bar tepada do'stlar, xudo xolasa behijolat. Balonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishi yumshoq charmqo'l balonlarda. Aka motor xadavoy, mos, kos. Tinig'a, xullas mashina oladigan, minadigan. Shunkalarni qilib qo'ygan chotka qilib. Nech bildiyasiz buni? 7700 kami bor 2017. Bo'laveradi aka. Variantchi. Barter bankchi. Faqat naqdga gaplashamiz do'stlar, faqat naqdga telefon qilasizlar. Nomeringiz 91-695-2225. Bozor qildimi? Yo'q, hali qilishgan emas. Hali qilgan yo'q. Bo'ldi aka. Bozoringiz bersa. Do'stlar, telefon qilib olib ketamiz. Hali bozor qilgani yo'q ekam demoqda. Aloqaga chiqasizlar, telefon qilasizlar, yengil olib ketaveramiz. Damas birdan ham ko'rsatib qo'yay, jigarlar sizlarga. 97-yil ishlab chiqarilgan, tomdan past kraska avtomashina, rangi oppoq. Endi yurgan so'ramay qo'ray, aka, men bilan teng ekan. Kaltaylari qanaqa buni? Kaltay umuman yo'q. Yo'q-a? Quloqini ham tortmaganmiz. Yo'q, kaltay yo'q. Bo'laveradi. Qayerdagi mashinagi? Mashina Bog'doddagi. Bog'dodda mashinasi, do'stlar. Dokumentlarga javob. Dokumentlarga javob, Bog'dodning mashinasi jiganlar. Motor, xadavoy, korobka qanaqa aka? Yaxshi. Alhamdulillah. Rahmat. Mustovozchi. To'rtinchi skorda jinni bor do'stlar. Afishkalarni qilib qo'yganmiz. Va stokalarni mana sizlarga ko'rinishlari. Benzin yuram aka? Faqat gazda. Faqat gaz yuradi o'rtoqlar. Hamda bu tomondan mana sizlarga ko'rinishi, choklari, avtomatlari. Anaqa kunlarda gazni qanaqa qilib yetkazyapsizlar? Kechqurun boryapsizlarmi o'chirtga? Ha. Mana do'stlar, temir metan gaz balonlar, 12 razmer balon ko'rayotgan bo'lsangiz va orqalarini ham deganlarga Damas 1 so'ragan birodarlarga do'stlar. Damas 1. Qani aka? Pollari qanaqa pollari? Tegmaydi, ochavering, qo'rqmay ochavering. Mana do'stlar, sidiniylari pollarini ham deganlarga. O'z haydab yurgan mashina aka? Ha. O'zlari haydab yurgan mashina jiganlar. Behijolat yurish-turishlarini aytadi telefon qilsanglar. Nech pul deyapsizlar endi buni? 3200 kam bor deyapti. 3200 kami bor. Variant qachi? Variant yo'q, men naqqa sotaman. Naqqa. Bozor qancha qildi? 2700 turishdi. 2700 ga bermadingiz. Bermay turibsiz. Bo'laveradi, nomerni ayting. Nomer 94-li. 94-li 952 0880. Aka bozoringiz bersin. Chiganlar aloqaga chiqasizlar, hayt akamiz ukam chiroyli qilib beraman demoqda, telefon qilamiz. Xo'p aka. Assalomu alaykum. Ali, charchamayapsizmi aka? Telefon qo'ylar akalar. Olyapsiz. Nariga yonida kraska bor, oldida kraska bor, tomida kraska bor. 432 ming yurgan, yili 2010. Sizlarga yana bitta Damas 2. Qaymoq rangidan so'raganlar, mana sizlarga qaymoq rangidan jiganlar. Balonlarimiz ko'rdilar, holatlarini, kirlarining ko'rinishi. Tichik salonlar do'stlar, linonum, polik, polni holati, afishkalarni ko'rdilar, tarpeda, bar, ichki salon, patolog, verxniy barlarni ko'rdilar jiganlar holati. Hamda mana bunaqangi tonirovkalar qilingan. Chiqib tushish joylarining holatlarini ham ko'rishlar mumkin do'stlar. Behijolat ichki salon, afishka, patolog. Yaxshi. Motor holati qanaqa? Xadavoylar yaxshimi? Mustovozchi? Mustovozi yo'q. Benzin yuraversa kerak. Benzinga yuraveradi do'stlar. Mustovozi yo'q. Avtomashina mana sizlarga orqa tomonlarini ham ko'rinishlari, holatlari. Orqalar yaxshidir aka, devorga tegib polar ekan otsam. Nech pul deyapsiz buni? 5500. Variant 5500 kami bor. Variantga yo'q, faqat naqdga. Telefon nomeringiz 99. 599. 531. 15-20. Bozor qildimi? Nech bir qildi? 4600. Aka bozoringiz bersin. 4600 ga berilmayapti. Nech pul bo'ldi bu? Sotildimi? 5000. Yilicha. Bitta so'rab qo'y, ochingchi bitta so'rab qo'y. Aka 5000 gami, qulluq bo'lsin. Nechchi yili? 2007. Kraskasi qanaqa? Ajib, buchalar qanaqa? To'ylarga mening. Zo'r qulluq bo'lsin. 2007 ekan, 5000ga ketibdi. Ash burchagida jinday kraskasi bor ekan do'stlar. Qaymoq rang. Qolgan joyi ham yaxshi demoqda. Mana sizlarga ketdi baraka bo'lib.
Qo'qondan yangilardan ko'rsatmay qo'yning ukam deganlarga mana yangisi 2019 43 ming yurgan. Kraska toza do'stlar. Balon 13 yumshoq balon charm qo'llarni qo'yib bo'lgan. Avtomashina mana sizlarga holati jigarlar. Bemalol kelaverasizlar. Yurish turishi ham menga javob deyapti. Aka, yurish turishini so'ramay qo'ray. Dokumentlar qanaqa? Mehni bar o'rtoqlari xullas ichki salon top toza. Joy joyda endi matullarni so'ramay qo'yib ko'ray. Hamma yo'qqa javob. Gazi bormi? Bor. Gazi bor. Qayerdiki mashina? Uch ko'prikning mashinasi. Gaz, benzin yuraveradi akajonlar. Bemor. Qancha deysiz buning narxini? 8000 jinni o'tib beramiz. 19 bo'lgandan keyin. Nech puldan o'tib beramiz? 8000 jinni o'tib beramiz. 8000 kam bor. Variant chaki? Variant ham bor. Variant ham bor. Bank veramiz. Bozor qancha qildi buni? 7800. 7800 qildi, berilmadi. Nomeringizni aytib qo'ying. 91li. 687. 687. 5009. 5009. Qancha 79 ga berasiz? Bo'laveradi. 7900 bo'lsa ekan, berib yuboraman deyapti. O'sha 7800 ga berilmadi. Hozirgi nomerga murojaat qilasizlar. 19 43 ming yurgan agar baloni balon gaz pas ham yo'q o'rnatib xullas mashinani tayyor qilib qo'ygan afshkalardan tashqari. Yana qancha buni? 9800. O'rtoqlar yurgani 2022 oppoqdan. Gazi bormi aka? Do'stlar, gazlari bor, benzin yuradi, kraska. Mashinada o'rtoqlar petnosi bor demoqda. Pulini qancha deyapsiz? Tanirovka qilib qo'ygan. Endi uni chixol, afshipka xullas mashinaga minishga tappa tayyor turibdi. Mana ko'rib tursanglar, patologlargacha mashina qilib qo'ygan. Qancha deyapsiz aka pulini? 9300 variantga berasizmi? Barterchi. Faqat naqdga gaplashamiz. Bozor qancha xil? Ketyapti, hali konkret yopishgani yo'q jazman demoqda. Nomerni aytib qo'ying. 90li 308 31 11. Do'stlar, yil yangiligi uchun hali atroflarini aylanib, polmonlarni ko'rsatmadim. Baribir o'shada emas. Yap yangi mashina keladi. Petnosi bor xolos demoqda. Yoqqan bo'lsa telefon qilasizlar, maslahat qilib ketasiz. Yana bitta yangisidan bor akalar. 179 ming yurgan, kraskasi top toza. Bunisi qaymoq rang. Petno ham yo'qmi aka? Petnosi ham yo'q akalar. Kraskasi top toza ekan deyapti. Qayerdagi mashina? Balon 12. Do'stlar, motor, hadavoy, padavoy javobmi? Bo'ldi akalar. Yapıyor. Hamiye okem cevap yaptı. Brüs 79 bin yürgen. 19 patologları ve nakine benzin gaz. Hamiye okuyur uğradı yaptı. Nasılca çıkıp şu cevapları. Halat görünüşleri. Bir mi altı telefon uğraştılar eker. Hem de hafta başlayan yani orkutam onlar. Neyim görünüşü. O pulunu kanca da yaptı ki neyim deken. Hake pulu kanca bu ne? Hani gelsin? Hareket bo'ldi. Xullas jigarlar, akamiz bir yoqqa ketdi, o'zim ham topa olmay qoldim. Bo'pti dedi. 89 ekan. Bilmadim pulini qancha. Menimcha shu bir 8 atrofida bo'lsa kerak, telefon qilaverasizlar. Eshik bilan orqada bor. Eshik bilan orqada kraska bor. Shampanski o'rtoqlar 2008. Oldilari yaxshimi? Oldilari butun. Kaltiklarichi? Yo'q, javob. Kaltiklari yo'q, javob do'stlar. Ko'raverasizlar holatini. Avtomashina mana sizlarga propan gaz do'stlar. Propan ekanda. Propan. Hidi chiqamiz salonga to'g'risini ayting. Javobi uni aytib qo'y. Motor hadavoylari yaxshimi? Motor qilib qo'ydik. Hadavoylari yaxshi do'stlar. Ko'raverasizlar salonlarimiz mana sizlarga Linonum Polik do'stlar. Pozitsiya bar stokarni ham ko'ryapsizlar holatini. Tomondan do'stlar choklari, tom qismlari. Uf, changlari qaranglar. Ko'ringlar holatlarini. Qancha buni narxi aka? 2300. Qancha? 4300. Kami bor. Ha do'stlar, tabletichka hamda o'ng tomon ko'rinishi chok qismlari. Gap yo'q, ko'rib aloqaga chiqib qorasizlar. Ha do'stlar, bu tomondan mana sizlarga chiqib shu joylari ichki holat patologlari. Variantga berasiz. 1800 ga 27 million chiqadi. Bank qilib berasizlar. O'zi bilan kelishib gaplashsak bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Variantga. Bo'lmaydi. Bo'laveradi. Necha pul bilan dedingiz? 1800 bilan. 1800 bilan o'rtalar 27 million bankdan beramiz. Buni yili nechchi? Buni yiliga 7 mi deb aloq? 2007. Ha, dadadan so'rang. 2007. Kraskalari qanaqa?
Bunu tondan pas kirasiz. Bo'laveradi, yurgani do'stlar 378 ming yurgan. Buni narxi qancha aka? Aka, bank bu. Bank necha pul bo'lsa chiqadi? Bank bo'lgan 5 oyligi to'langan. 5 oyligi to'langan do'stlar. Mana sizlarga avtomashina. Xullas, hozir bankdan o'zim uzib olaman desa necha pul bu? 22 million. 5 oylik to'langan. Boshlan narxchi? 2000 bersa 22 millionda. 2000 bersa do'stlar 22 millionni 13 oyda uzib o'radi metallari bilan. Bo'laveradi aka, telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. Meniki shim boradi, mashina demay qo'y. 91lik. Ha. 495. 495. 16. 9116. Do'stlar 2000 bunisi, narigisi 1000. 1800. 800 yo'q dollar banklari bilan. 1.5 millik munosi. Mingligi yo'qmi? Menga ham beraman. 800 gacha. Yo'q, 800. Menga beraman. Menga ham akajonlarim beraman demoqda. Nechchi buningiz? 10. Kraskachi? 10. Ha, 10. Tomdan pasti. Tomdan pasti. Kaltaylari, chaka atroflari yaxshimi? Bo'lgan do'stlar, gidravlika, antipress, mana sizlarga gazlar, motor, xadavoy, korobkalar. Hamma yo'q joyida, muammosi yo'q do'stlar. Bo'laveradi. Avtomashinaning holat ko'rinishi, bu tomondan chiqib shu joylari, ichki salon, katalog holatlari. Do'stlar, bo'ldi aka, sotolmayapsizlarmi? Hali ichlarini ham ko'rinishi. Orqani tortib yuboring, brat. Ko'ringlar holatini. Mana tomonlar. Bu necha pulga chiqadi dedingiz? 1000 dedingiz hozir. Minga ham chiqarib yuboramiz, yetmaganini keyin gaplashishga gaplashib yuboramiz. Mana gazlari. Nomer hozirgisi aka? 91lik. 91lik. 495. 495. 9116. 9116. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. Necha pulga berib yuboramizmi uni? Zerikdim sotaman deb. Narx qancha aka? 3300 kam bor. Yilichi? 900 aka. Kaltagi qanaqa aka? Radnoye maloshni svetga sariqqa bo'yalgan do'stlar. Ichlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Bo'laveradi. Tamomda. Aka, variant beryapsizlarmi, variant? Yetmaganiga bankiga yaxshi bo'ladi. Bankiga gaplashib o'ramiz do'stlar. Gazlari bor, motorlari yaxshi. Motorlari bor. Xadavoylarichi. Xadavoylari. Xadavoylari ham qilingan, ham yo'qdan chotki demoqda. Bozor qancha qildi naqdga? 29.5 2950 dollar berildi o'rtoqlar. Qolganini ochib qo'ying, qolganini. Tortib qo'ying, brat. 15 ga to'lanadi. Bozor qildim aka, to'g'risi. 29 ham beryapti. Berdimi? Ha, butun mashina bu. Tekshirtirib olaveradi. Ha, 500 oladi. Qo'yga boradi. Motor adovlarni. 65 talik do'stlar, gaz balon. Choqlari 65 talikmi? Ha, ko'rasizlar holatlarini bu tomondan ko'rinishi. Telefon nomeringiz ayting. 99. 99lik. 171. 98 43. 98 43. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin.